Arı kırmaylık var. Oldu, oldu. Düşük yüzey oldu. Dostlar, şimdi главный ютуб Matiz avtomaşinasını ushbu dargohda minib ketishingiz mumkin. Elbek aka. Haqiqatan bera olamizmi patishlarga? Xudo xolasa mana 32 noyabrdan 31 dekabrgacha aksiya e'lon qilamiz. Mana mana shu Matiz qo'yilyapti, xudo xolasa. Главный ютуб Matiz. Kimning omadi kelib qolsa, mana shu Matiz yutib ketadi, xudo xolasa. Aha, qani, bo'lmasa do'stlar. Boshladik. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Kayfiyat mana Qatarda egalarning g'oliblarini aniqladik. Kecha prime efirda akamizga chiqdi. Aka, xudo xolasa. Elshod. Oke, mana shu sertifikat sizga. Yaxshi dam olib keling. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin. 1-2 soat mana. Adashib ketib qolmang aka, yana Qatarlarda. Yo'q, yo'q, xudo xolasa. Qani? Nimaga aka, qanday haqqoniymi ekan? Haqqoniy o'yin ekan. Narx-navolar qanday kelam narxi? Narx-navolar ancha arzon. Arzonmi? Ancha arzon. Aha. Xo'p. Nasib qildi. Cho xursanga o'xshamayapsiz-ku? Yo'q, xursandman. Yo, kenoyi birozdan jo'natavorasizmi? Ancha xursand. Ye, biroz ketar ekansiz. Birozdan. Ha, jonidan. Bo'ldi, gap yo'q aka. Borib keling, xudo xolasa, yaxshigina. Omadingizni bersin. Xursandman, ancha. Ana. Gap yo'q. Barakasini bersin. Pasportlarni qoldirsiz. Xudo xolasa aka, gaplashamiz, charchamang. Sizni bilmadim, lekin o'yin haqiqatdan rostmi, rostmasmi, shuni ayting. Haqqoniy. Haqqoniymikan? Ha, haqqoniy. O'zim kela olmadim, taklif qilishdi. O'zim kela olmadim, yosh bolam bo'lgani uchun, kechroq bo'lgani uchun o'shanga. Mikro to'lqinli pech. Ko'rib o'turuvdik, chiqdi videosi ham bor, bolalarim sraz videoga olasiz, telefon qilganingizda. Rozi bo'lasiz, layklarni bosib kelaverasiz do'stlar. Narxlar qanday, arzonmi, qimmatmi? Ikkidan olib ketganman. 40-chi xaridor bo'lganimga qizimga dalshi gilam berishgan. Yana gilam berishdi. Hozir gilam tekinga tushibdi. Yek gap yo'q. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Haqqoniy. Yo'q emas ekan. Ke bo'yniydi, odam ishonadi. Assalomu alaykum. Hurmatli fuqarolar, mana Grand Plaza do'konidan gilam oldim. Kecha primo efirda o'yin bo'ldi. Shundan pech tutib oldik. Mana bugun olib ketyapmiz. Hammanglar o'ynanglar, haqqoniy o'yin ekan. Gilamchilarga kattakon rahmat. Rahmat sizga. Sertifikat olib chiqmadi mana, o'rin kiring. Shetdan gilam sotib olgan edik. Mana haqqoniy ekan o'yinlar, rahmat hammanglarga ham. Mana yutib oldik o'yin. Haqqoniy ekan. Hammanglarga rahmat. Rozi bo'ling. Gilam bazadan unga yangilik gilam olgandik. Prizni o'yini ketayotgan ekan. Gilamdan yutib chiqdi. Mana haqiqiy o'yin ekan. Prizimiz olib ketyapti. Kerakda gilam olingizlar, yutinglar. Salom beraymi? Yo, shunday gapiraveraman. Assalomu alaykum. Hurmatli o'zbekistonlik. Ahali hammamizga Grand Plaza'dan savdo qilgan edim. Gilam. Aksiyaga sovg'aga blender chiqibdi. Blenderni oldim, haqqoniy ekan mana. Ko'rsatdingmi shu? Oyatlan chiqaraman. Mana Grand Plaza'dan savdo qilinglar. Haqqoniy ekan. Assalomu alaykum. Grand Plaza'ga kelib aksiyada qatnashinglar. Mana biroz ekan o'yinlari. Mikrovalda pech yutib oldim mana. Bundan 20 kun oldin kelib o'ynaganman. Rahmat, ishlaringizga omad. Katta zo'rmi? Va nihoyat do'stlar, endi bu dargohdan Matiz avtomashinasini minib ketishingiz mumkin. Uning uchun do'stlar, bizlar rozigrishchi emas, faqat bu dargohdan gilam olsalaring, telefon nomerlarini latatoringa tashlab qo'yamiz va do'stlar, xudo xolasa 3-yanvar Melbek aka 4-yanvar kuni o'ynaladi. 4-yanvar kuni sizlarni Grand Plaza podolida 2-noyabrdan ertadan boshlanadi aksiyamiz 31-dekabrgacha. 31-dekabrgacha. 2 oy vaqt bor-a, xudo xolasa. 2 oy vaqt bor, do'stlar, shoshilasizlar va do'stlar, mana shu tochoqni minib ketasizlar. Albatta like butoniga bosganlar uchun. Ha, manzil tushuntirib o'taman do'stlar. Abu Saxi Google'ga Grand Plaza deb yozsalaring do'stlar, eshon guzarga Grand Plaza ga olib qo'yadi.
Google'da, oşa Google haritam o'zi. Orientirasam mashinani ko'cham bu betida. Viloyatdan kelganda karmoshkada aylanib kiraslar. Va do'stlar o'zi ko'rinib turibdi. Qani Muhammadjon, ketdik. Nima Elbek aka, endi nima fotoga qo'shib berasiz? Mana mana banner turibdi anaqa. Ha, mana banner ham bor do'stlar, mana banner. Qilib qo'yilgan. Mana banner. Ha, bu sahi ishlamoqda. Mana O'rizordan kelishda mana shu banner stilga qilib qo'y, mana shu yo'lak bo'yicha tushib boradi. Qani ketgan bombasini ko'rsatamizmi? Ketdik. Qani oldindan yurukam. Yugur oldindan. Bo'ldi. Siz maqtanmaysizmi? Ha, Matiz, Matiz. Mana do'stlar udar Matizcha. Aka bo'ldi, o'chib qo'yavering. Xudo xolasi yaxshi qo'llarga nasib etsin. Elbek aka, juda kuchayapsiz. Ha? Xudo xolasi obunachilar xursand bo'lsin. Xursand bo'lsin, obunachilarga bo'lsin. Ha? Shoshilinglar mana. Ertaga shanba kuni 2-noyabrdan 31-dekabrgacha aksiyamiz boshlandi. Boshla hammasi ketgan Elbek aka. Eng katta sovrinimiz Matiz, undan tashqari 20 ta betavoy texnika qo'yilgan. Ana 20 ta betavoy texnika. Endi obunachilarni faolligiga qarab yana balki o'yinga anaqa sovringa yana bu narsa qo'shishimiz mumkin. Aha. Faqat sizlar faol bo'lsanglar. Qani hammaga alangalik assalom. Assalomu alaykum. Ko'rishib yana bir marta ko'rishamiz. Bu bu o'yinga faqat bitta shartlari shu 1 milliondan oshiq xarid qilgan xaridorlarning nomerini o'yinga qo'shiladi. O'yinga qo'shamiz. Matiz do'stlar, do'kondan 1 milliondan oshiq kilam xarid qilgan xaridorlarning telefon raqamini o'yinga qo'shib qo'yamiz. Aha, qani boshladik. Shoshilinglar, mana narx nomini tanishtiramiz. Xo'p, satrlatib boshla. Boshlaymiz. Och. Qani? Mana 170 ga 2.5 larimiz 150 ming so'mdan. Och. Ana 150 ming so'm. Tag bormi Elbek aka, seropmi tagi? Ertaga janjalimizdan keyincha endi nasib bo'lsa. Mana o'tgan safar daroshkani chiqarib qolmay qoldi. Ana 150 ming so'm. Opajon, narxlar yaxshimikan? 500 ming so'mdan mana turishi. Narxlar yaxshimi? Narxlarmi? Ha, shokolad. Aniq shokolad. Amerika xafa qilmayapsizmi? 2.5 ga to'rlarimiz mana 550 mingdan. Ana. Barakasini bersin. Och. Och. Mana. 550 mingdan turishi. 2.5 ga 5larimiz mana. Och. Hop, 750 mingdan. Och. Mana shu qilyapti-ku bunda. Mana 750 mingdan. Xo'p. Bu yerda mana chuka to'rlar och. Chuka to'rlarimiz mana 700 mingdan. Och. 700 mingdan. 700 mingdan. Ana, och. Chuka to'rlarimiz mana 700 ming so'mdan. Keyin yana eng qizig'i yana obunachilarimizga sitkani o'tadi mana 3 ga 5 larimizdan och. 3 ga 4 narxida 700 ming so'mdan. Aha. Mana 750 mingdan. 700 ming so'mdan, 750 ming emas. 3 ga 4 ham 700 ming, 3 ga 5 ham 700 ming so'mdan. Mana shoshilinglar. Barakasini. Erta shanbadan boshlanadi aksiyamiz 31 dekabrgacha. Shoshilinglar, mana 3 ga 5 larimiz 700 ming so'mdan. Mhm. Xo'p, undan tashqari 10 milliondan oshiq xarid qilganlar har doim kerak shu duxobka, 15 milliondan oshiq xarid qilganga kriush, mikrovolnovka, 20 milliondan oshiq xarid qilganga televizor, 30 milliondan oshiq xarid qilganga kriush mashinasi va 40 milliondan oshiq xarid qilganga Dubayga sayohatga bilet qo'shib beramiz. Ana, gap shoshilinglar. Aha. Ish vaqtimiz ertalab 8 dan 7 gacha. Dam olish kunisiz. Aha. Dushanbadan 7 kun dam olishsiz ishlanadi. Mhm. Xudo xolasa do'stlar, skidkasi to'y qiluvchi do'stlarimizga videomizni ulashib qo'yasizlar va do'stlar Matizni xudo xolasa yaxshi qo'llarga topshiramiz deb umid qilamiz. Elbek aka, ishga omad.
yaxshini ko'rsincha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Chiroyli kommentlar uzoq yozinglar do'stlar, xudo xolasa. Zo'rlardan bo'lasiz. Sog' bo'linglar.